Kolay gelesin. Vermişler. Takli bunaqa bo'lgani bilan o'zi sotga. Mana yo'g'ini qaranglar. Buni shakli shamoyiliga ahamiyat berish yo'q. Chini bo'lyapti zaten. Chini. Toshkentda. Men yeyman, sizlarga ta'minot beraman. O'z qo'llarim bilan qilyapman. Zo'r bo'ladigan umiddaman. Bedlamak bilan yutib chiqib Tüm doyapma. Oldi kamerani qo'yib turib o'yin naqlaringlar. Haliga yutib kestirib yutuqsizdan bunaqa qilib naqlaveramiz. Hali o'zimizga shunday. Endi hamma kadrlar yutibga ketmaydi-yu. Ichida bu osmonga chiqib qolinmadi. Yo'q, nima Hamid? Yo'q oqadi lekin. Misr sogani hali kerak bo'ladi paketlar, eshitib biz o'zimizdan keyin odamlar yetib dam olishi uchun misr qilib ketmaymiz endi. Chanishdan mana ikkani Oluyor attık ya. Atek zo'r bo'pti. O'toqlar kela. voh ana ustuni qarang mana. Mayovkamisan mayovka bo'lyapti. Mayovka bo'lyapti. Shashlikka qarab o'tirish kerak. Uni nargimiz 7 bo'pti. Naq. Soatim 2 bo'ldi. Shetalik bo'pti. Natikaga boraman desam, keyin qo'ying yeb olamiz dedi. Kutdikdasizda? Yani sen. Haligi buni Bu jinnaydan keyin ovordim. nima deydi? Yuramiz, mashinaga ko'rsangiz, yuramiz, yurmaymiz. Soat ko'rinoq shekin tashlab yuboring endi. Qani tuz. Yedi. Ko'p ham mana. Hamid, keyin siz ham ikki o'tiring, buni yeng axir. Qani? 3 tane qo'ydim. Ko'ryapsizmi? Vilkalarimiz bor-ku yana. Ha? Vilka sirop. Menga bitta vilka beringlar. O'zidan shaharlarga yoqib oldingiz siz. Men kameramni yotib qoldi.
Sizni unaqangizni men kameramni ko'tarolmay qoldim. Sen kamerang o'zi pasha kamerada. Bizga kameralar vashshi dahshat. Hozir sizni qo'lingiz tushib qolyapti. Tushadi. Kameraga tushib qolyapti. Nariga qo'lingiz bilan olishingiz kerak, bu qo'lingiz bilan nima qilasizda? Men ko'rayapman. Tabiat qo'yindan baribir mazada. Piyoz zo'rda, piyoz. Siz doğru. Bu yerda hamma nimadir ish qildi, faqat men hech narsa qilmabman-da. Ha, ukam. Piyoz so'radim. Yo'da sepdim. Malini yedim, razmga tushdim. Qurpini yedik. Qurpini yedik. Jamol joni nuri shu kam bo'lyapti-da. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'ylar, ota-onalar mana kichkinasi. Hop. Boshlaymiz.